Mana darıxana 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 darıxana. Yo'mayo ne degendar an apteka darıxana. İctimoiy tarmoqlarda Qozog'istonlik ayol poytaxtimizga kelgani, bu yerdagi dorixonalarni ko'rib hayratga tushgani haqidagi videoni ko'rgandirsiz. Kun o'z dorixonalar ko'p bo'lgan joylarda bo'lib, ularning ko'pligi va dori ro'yxatlari bo'yicha so'rovnoma o'tkazdi. Unda yo'lovchilar, bemor yaqinlari, dorixona egalari va mutaxassis ishtirok etdi. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga O'zbekistonda dorixonalar ko'p? Birinchidan, meni xalqimiz o'sha tibbiyot sohasiga bo'lgan bilim salohiyat birinchidan biroz kamligi. İkincidan dorixona aynan dori sohasi hozirgi kunda ochiqlab aytadigan bo'lsa biznesga aylanib ketdi. Biznes birinchi o'chirdi. Ikkinchi o'chirdi. Kasal bilan hech kim ishi yo'q. Avvalo kasal haqida o'ylash kerak. Kasal haqida o'ylansa kasallik kamayadi. Endi hozirgi paytda har xil kasalliklar chiqyapti. Kasalliklar ko'paygani uchun ham odamlar ko'p kasalan bo'lyapti. Ekologiya yaxshimasligi uchunmi? Shuni hisobiga bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biznes deb ham bir. Biznes bu ham bir, lekin haqiqatan ham dorilar juda ham ko'p qimmat. Qoraqalpog'iston misolda aytsangizmi? Bilmayman, biznes shaharan bu. Kasal ko'p. Men o'zim ham faqat dori olib ketyapman. Ko'p bo'lgani yaxshi, har doim dorilar topilmaydi misol uchun. Bemor og'ir ahvolda bo'ladigan bo'lsa, ularga срочно dori kerak bo'ladi. O'sha payt apteka ko'pligi bizga foydada. Shu menimcha foydasi ko'proq de dori olib kelib sotayotganlar. Shu menim bilishimcha, lekin qimmat sotishadi. O'zi apteka ko'payishi bir tomondan juda qiziq o'zi bitta bizada. Sabablari ko'p, ekologiya ham. Odamlarda stress ham ko'p. Ya'ni hamma narsada azgina foiz bor-da. Kasal ko'payib ketyapti, kasal. Kasal ko'p, ha? Kasal ko'p. Qaramayapti, hamma asabda, kasal ko'p. Biznesda endi. Tegida shu narsa turadi, bo'ylayman mana. Masalan, men o'zimni ham xo'jayini, mana 3 marta operatsiya bo'ldilar. Chakana pul ketmaydi-da. O'shanga dorilari qimmat, nihoyatda qimmat. Dorilarni tushirsa yaxshi bo'lardi narxini. Hozir shu zamon shuni talab qilyapti, ko'ryapsiz. O'shaning uchun dorixonalar hamma topgani dorixona qilyapti. Men o'zim vrachman deb, balkim o'sha endi sekin mana COVID bo'ldi, COVID paytida dorzarb mavzu bo'ldi, dori-darmonlar o'shangadir. Endi hozir lekin mana ko'p aptekalar bilan gaplashib turaman, vaqt bevaqt sekin-sekin ani ko'tarmayapti, kasal unaqa ko'p emas oldindagi deyshot. Balki men sekin-sekin kamayib ham qolar. Endi obязательно birinchi o'zi biznes o'zi. O'zi hammasi bo'tki, kasallandi olayman deb kelmaydi. Pul topaman deb kelgan hammasi. Keyin kasal ham ko'payib ketyapti-da bizda sal aptekani ko'pligi sabab odamlar davolana olmayaptimi? Lichenasi misol uchun-da. Balki bu banksiga taqalsa kerak deb o'ylayman, deyman. Kasallar ham ko'pdi. Juda ko'payib ketgan kasallar. Bilmadim, endi hamma kasal ko'p kasal bo'lyapti. O'shanga deb o'ylayman. Hamma joyda har xil kasalliklar, o'zimiz kutmagan kasalliklar kelib chiqyapti. Masalan, bitta teri kasallarini olaydigan bo'lsak, umuman avlodimizda, urug'imizda yo'q kasalliklar kelib chiqyapti. Ushbu savolga mutaxassisning javobi qanday? Tibbiyot fanlari doktori mamlakatimizda dorixonalar ko'pligi muammosini 4 ta omilni bartaraf etish orqali hal qilish mumkinligini ta'kidladi. Bu yerda muammo aptekalarda emas. Dorixonalarda ham emas. Farmakologik kompaniyalarda ham emas. Bu bozor iqtisodiyoti. Gap tibbiyotda. Tibbiyotda. Mana o'sha men 2 kun, 3 kun oldin o'zimizni Toshkent tibbiyot akademiyasi oldida joylashgan aptekalarning yonida o'zimizni qo'shni davlatni nimasi vatandoshi gapiryapti. Voy, voy, bu aptekalarni qarang deb hayratdan yoqib ishlayapti. 2018 yili Qozog'iston sug'urta tibbiyotiga o'tdi. Mani o'zim yaqinda 2 oy bordimda bir 4-5 marta borib bemorlarni ko'rib keldim. Sug'urta tibbiyotiga o'tdi. Barcha davlat shifoxonalari eng zarur dorilar bilan ta'minlangan. Sug'urta tibbiyoti nima? Kasallik ko'rsatilgan, aynan standartda ko'rsatilgan dorilarni yozish kerak. Bitta ko'p ham emas, kam ham emas. Ana endi qaranglar, bu agar biz sug'urta tibbiyotiga o'tsak va har doim men aytadiganimdek tibbiy ta'limni o'z joyiga qo'ysak, hamda psixosomatik tibbiyot mana doimo ko'tarib kelayotgan, shuni yo'lga qo'ysa, o'z-o'zidan doriga murojaat qiluvchilar kamayadi. O'z-o'zidan aptekalar ular choyxonalarga, kitobxonalarga, boshqa sohaga bular yo'naltiradi. Mana shu 3 ta muammoni hal qilsa, 3 yil ichida sekin-asta nafaqat aptekalar yo'qolib ketadi.
Kerak bo'lsa prezidentni o'zi orzu qilgan oddiy vrachni oyligini 1000 dollarga chiqaraman degan pul ham topiladi. Qayerdan topiladi? Davlatni byudjet hisobiga ham sotib olinayapti dorilar. Faraz qiling, milliardlagan so'mlar yarmiga kamayadi. Bu vrachlarning oyligini oshirishga va tibbiy diagnostikani rivojlantirishga ketadi. 4-chi omil bu reklama. Qayta-qayta aytganman, o'tgan yillar ham bir necha bor yaqinda prezident farmoni qabul qilindi. Radioni ko'rsangiz ham, televizordan ko'rsangiz ham reklama. Dar zudlik bilan televizorda reklamalarni yo'q qilish kerak. Mani o'zim ko'rib uyalib ketdim, mana shu qo'shni respublikadagi fuqaroni kelib, u Germaniyadan kelgan bo'lsa ham mayli edi. Biz aytardik, hali sangacha bizaga bor deb. Ay qo'shni respublika, yaqin-yaqingacha bizdan kelib tibbiyot o'rganib yurgan. Yaqin-yaqingacha fan nomzodi, fan doktori mana men o'zimning ishtasini ko'rib berganman. Bizda yoqlab yurgan respublika ilgarilab ketyapti. Buni ochiq tan olish kerak. O'shuning uchun bu masalani tibbiyotni muammosini yechish orqali yechish kerak. Siz haqqingiz yo'q, borib aptekalarni yop deyishga. Haqqingiz yo'q, apteka ochma deyishga. Yagona oynani ham hokimiyati ham haqqi yo'q. Bo'ldi endi. Hamma tanqid qilib yopdi, apteka ochma deyishga. Kerak bundan yana 2 barobar ko'payishi mumkin. Tibbiyot qayerda qoloq bo'lsa shunaqa mavzu bilan turibdi. Farmakologik biznes o'sha yurtda gurkirab rivojlanadi deb aytganim mana u turibdi. Bizdagi doktorlar nimaga ko'p dori yozib beradi? Bilmadim, mana bir vagon dori yozib berishdi. Yarimini oldim, yarimini olmadim. Ish qilib olib ketyapman-da. Bilasizmi, bir xil kasalxonalar apteka bilan svyazit bo'ladi-da. Mana mashinaga boring deb menga ham aytishgan bir paytlar, mana shu aptekaga boring deb. O'ylashimcha ko'p yozganda mana shu dorilarning bittasi bo'lmasa bittasi shu odam tuzatadi degan maqsadda bo'lsa kerak. Yevropa bilan solishtirgan bo'lsak, ularga doridan ko'ra tabiiy narsalar bilan organizmni shakllantirishga ko'p e'tibor qaratadi, lekin bizda o'sha doktorlar dorini yozish faqat shu. Endi buni mayliini qo'yavering bizlarni shu. Endi shu foiz bo'ladi ozgina. Yana o'zini aptekasiga yozib beradi ular. O'zini "Mana menga boring, shu yerda bor" deydi. Demak, o'sha yozib bergan dorilar hammasi biz uchun foydali bo'lishi mumkin? Yo'q, yo'q. Men o'zimdan olib qilganda doktorga kirib yozib bergan doktorini qog'ozini boshqa shifokor oldiga borsam, "Bu dorini sizga kim yozib berdi?" deydi. Umuman sizga bu dori emas deydi, u boshqasini yozib beradi. Kerak bo'lsa kerak-da, endi hammasi hammasi bir 70% kerak dori. Qolgan 30% 30% endi u yoqa endi soqqakashlikda endi. Hamma doktor har xil aytadi, endi bir xili keragini ham, kerak emasini ham, masalan, bitta dori 2-3 ta kasalga anaqa qiladigan bo'lsa, har bitta a'zoga masalan, bitta dori ta'sir qilmagan uchun bo'lsa kerakdir-da. Endi kim biladi, doktorlar o'qigan, biz bir narsa deya olmaymiz-da. Hammasi bir-biriga bog'liq. Bittasi misol uchun bizga foyda keltiradigan bo'lsa, keyingisi o'shini zararini qoplab ketadi. Hamma dorini o'rni bor. O'zim ham medikmanda. Hammasini o'rni bor. Balkim men o'zimda ham bo'yotganda, o'zimizda ham bo'yotganda shuni hol. Buni biz bilmaymiz-da, ular tushunadi. Men dorilar yozib beradi, endi uni ichkarida qanaqa ishlatishadi, u xudoga ayon. Agar soppa-soq odam ham doktorga murojaat qilsangiz, yo bo'lmasa ko'zingizdan yosh oqsa ham bitta ukol, ikkita tabletka yozib beradi. Bu meditsinaning biznesi hisoblanadi. Endi ko'p dori yozib berishlariga sabab nima deydi? O'sha foydali narsa bo'lguncha yozishi kerak-da endi baribir. Foydasiz bo'lsa yozishmaydi-ku. Bu narsasi bordir-da endi. Foydasi bordirki yozib beradi. Bilmayman, menimcha shu aptekalar bilan birga ish qilishadi-da. Endi doktorlarni ham u sir emas, bekitadigan emas. Bir 50-50 desa ham adashmaymiz. O'zi ko'proq bo'lishi mumkin. Juda hozir o'qishlar seriyasi tushgan paytda o'qigan doktorlar hozir uje ishlayapti-da. Endi ular ham o'zidan soqit qilish uchun qanaqadir kuchli, tezroq ta'sir qiladigan dorilarni yozib beradi-da. Mutaxassis shifokorlarning bemorlarga ko'p dori yozib berishini bartaraf etishning bitta yo'li sug'urtali tibbiyot ekanligi haqidagi fikrini shunday izohladi. Agar sug'urtali tibbiyot haqida qaror qabul qilinsa, deylik, mana distrikulator ensefalopatiya deymiz. O'shanda yozilish kerak bo'lgan dorilar ko'rsatib berilgan. 3 ta dori yo asosiy dori, 3 ta dori yordamchi dori deylik. Buni sizga yozdi. Hammani poliklinika, statsionar, ilmiy tibbiy markazlari qo'lida o'sha standart turadi. Sug'urtali tibbiyot albatta bu dalillarga asoslangan, tibbiyotga asoslangan, ortiqcha dori yo'q. Keyin siz sudga berish haqingiz bor. Haligi doktorni
Birinciden doktor hata kımıydı. Ben şu doğru bilen davalimanı keçirip koyasan. Nege? Halkara standartta bu keseliğini davalaş buna kakıyor. Sen nege 8'de doğru yazdın deysiz. O bu dese bu korkadı. Sud gibi yerlerdi. Suğurta tibiyat namayınlar uzunlu sudları var. Uzunlu ekspertleri var. Küçülü küçülü alımlar onu tekşirledi. Deyelik siz yazdınız. Ben profesör sıfatı tekşirdim. Eğer sizdeki standart bu işe yazılgen olsa ben indemeyim ben sizge. Eğer standartta ahgen olsayız sizi cevapgarlık tartamayın. Yuridik cevapgarlık. Siz korkası da doğru yazarsınız. Bu bir. İkinciden standartta körsatılgen narsalarını yazgenek bimar tüzeledi. Nege? Çünkü onu oşa doktor kereyse oşa ikide profesör işlep çıkmayken bütün dünyada her bir keseli bu içe ekspertler güruhu var. Ola işlep çıkken. Bunu hemen kabul kıyken. Yani indi uzun karak. Halkara standartla bu işe işlep çıkılgen doğrunu yazmayın. Başka doğrunu yazsa ne mi buladı? Bimar tüzelmedi. Yuridik nokta en azından cevap verirdi ve ne mi? Tibbiyat talebeleri yenge tüket kigen vreşlerine bilimi aşağıdı. Ha deyip oşa standartını okuyu verirdi, şu bu içe yazı verirdi. Standartını okuyu verirdi, şu bu içe yazı verirdi. Tibbiyat rojlanırdı mı? İnvalidler kemiği adı mı? Nagirallar? Tüzeliş tezleşirdi mi? Devleti yelkesine düşerdiken bimarlar yine kele vermiydi. Ana neticede o anı bu aptekeke bar bu doğrunu satıp aldı bir itah mıydı? Aytsayım aytmasayım bu standarttaki doğrunu satıp aladı.